Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Biz endi YouTube kanalidan ham boshladik. YouTube kanali Diyorbay Ahmadjonov deb post kirsalar chiqadi. Bugungi darsligimiz kadrdagi rangni o'zgartirish. Ya'ni kadrda o'zidagi bitta rangni o'zgartirish bilan bog'liq bo'ladi. Buning uchun kadr tashlaymiz. Rekka. Mana oddiy kadr. Bu yerdan şuradan aktaramiz, effektlardan. Change to color. Yani İngilizce'de yaxshi gapiraolmayman. Buni o'zim so'rayman va bilganimcha gapirib ketiraman. Change to color deb effektni tanlaymiz. Kadrga kiramiz. Kadrdan from kadrda rangni belgilaymiz. O'zgartirib to deganga xohlagan rangni qo'yib qo'yishlar mumkin. Kalkutgan bo'lyapsizlar. Bo'lmasa sariqmi, yashilmi qo'yib ketaverasizlar. O'zingizga bog'liq. Kadr muhimi rangni to'liq variantda tanlanglar. Hozir ham bu yerda qora yo bundan bo'lsa bu yaxshi qilmaydi. O'sha bijir bilan o'tib ketadi mana. Bu yerda sezilib turibdi o'zi. Shuning uchun kadrda iloji boricha tiniq rangni o'zgartirishga harakat qilinglar. Sizlar bilan Diyorbay Ahmadjonov bo'lib, YouTube'dagi kanalimga a'zo bo'ling va Telegram'dagi kanalimga a'zo bo'ling. YouTube'da foydalangan dastur va effektlarimizni Telegram kanalimizga tashlab boramiz. Telegramda Diyorbay Ahmadjonov official, YouTube'da Diyorbay Ahmadjonov. Salom.